Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Mo'jizalar maydoni boshlovchisi Leonid Yakubovich ishtirokchilar tomonidan ko'rsatuvga olib kelingan yeguliklar qayerga yo'qolishini ma'lum qildi deb xabar beradi TengriNews. Sankt-Peterburgda bo'lib o'tgan StarCon ilmiy fantastika festivaliga tashrif buyurgan, mehmonlar oldida chiqish qilgan Capital Show boshlovchisi hazil tariqasida dasturga keladigan ishtirokchilarning xatti-harakatlaridan noroziligini bildirdi. Yakubovichning so'zlariga ko'ra, suratga olish ishlari tugaganidan so'ng, ular imkoni boricha ovqatga tezroq yetib olishga harakat qilisharkan. Men barchani uzoq yillardan beri qiynab kelayotgan savolga javob berishga tayyorman. Shuncha yegulik qayerga ketadi? Hisobot beraman. Biz har bir ko'rsatuvga 150 ta taklifnoma chiqaramiz. Biroq 27 yildan buyon 150 ta odam zalga kelganini eslolmayman. Odatda ularning soni 300-400 nafarni, ba'zida 1000 dan ortiqni tashkil etadi. Men tekshirib ko'rganman. Hammasida taklifnoma bor. Qanday qilib buni uddalashgan hayronman. Suratga olish tugashi bilan mening birgina vazifam bor. Tezroq studiyadan qochib chiqib ketish. Chunki hamma barobarga tashlanib, o'zlari olib kelgan narsalarni yeyishga tushib ketadi. Buni faqat tomosha qilish kerak. Odamlar shirinliklarni cho'ntaklariga soladi. Aql bovar qilmas ish sodir bo'ladi. Ma'muriyatning esa bolalarni tiqiltirib qo'ymanglar deb baqirishdan boshqa narsa qo'lidan kelmaydi. Menimcha, odamlar ko'rsatuvga faqat ovqatlanish uchun keladi, deydi Leonid Yakubovich, mo'jizalar maydoni boshlovchisi.